Hurmatli tomoshabinlar, kanalimiz a'zolari, e'tibor beramiz. Mana ko'k payvand qilishdi. Qaranglar, mana bu pichoqdan olishimiz kerak albatta. Pichog'ini yangilab yangilab nima qilib, mana bir martada tayyor bo'ladi. Lezvada ham qo'limizga ziyon yetishi mumkin, kesib olishimiz mumkin. Bu tajribada ko'p bo'lgan. Mana bir martada tayyor bo'ladi mana. Hozir Lamborghini ulayapmiz. Qaranglar. Bunday kesib olamiz. Mana e'tibor beringlar. Buni bitta siri bor. Buni ancha muncha odam bilmaydi. Почти bilmaydi desa ham bo'laveradi. Biz ham ustozlar, qaranglar. Nomiga qiyshiq qilinadi. Mana ko'ryapsizlar? 1 millimetr, mana ko'ringlar, mana ko'rdinglarmi? Mana shunday qilinadi. Buni afzali tomoni bir-biriga yaxshi bog'lanadi. Tushuntiraymi? Ko'pchilik terisiga terisi deydi. U gap ham to'g'ri, lekin mana unda juda tutib ketishi yaxshi bo'ladi. Lamborghini ulayapmiz mana. Qaranglar osonligini. Hozir mana bunaqangi maxsus lentalar chiqqan. Shu lentalardan olib, o'sha agromirlarda, boshqalarda bor mana. Ko'rdinglarmi? Bo'ldi, shu tayyor bo'ldi. Endi biz bunga бирка qo'yib qo'yamiz. Бирка larimiz bor masalan. Mana bunday qilib o'sha nomini yozib qo'yamiz. Mana. Adashmaslik uchun. Bizda har xil 50 xildan ortiq, mana ko'ryapsizlarmi? Banan. Buni bunday olamizda oldingi nimalarimizdan. Bunday qilib turib yozib qo'yamiz. Mana. Bo'ldi. Mana bu yerda mana banan ulangan, mana ko'ringlar. Mana banan. Umuman har xil 50 xildan ortiq uzum navlarining ko'chatlari bor. Bundan tashqari mevali daraxtlar yil 12 oy ekilaveradi. E'tiborlaring uchun rahmat. Mana bu yerda yaxshi e'tibor bersalaring. Har xil mana ular Rubi Romanlar bor, Shayn Muskatlar bor. Har xil uzumlar bor, 50 xildan ortiq. Bemalol murojaat qilaveramiz. Telefon nomerimiz 91 123 05 50. Yaqinlarga yuborib qo'yamiz, layk bosib, o'sha kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, yaxshilikka yondashgan bo'lamiz. Hammalaringga omad, sog' bo'linglar.